Yaxshimisizlar? Benjamin Franklin. Shu qiz ekan, ha, bola? Yaxshimisiz? Qizlar yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Nanosh, yaxshimisizlar? O'ynaymizmi? Bosinglar qani? Bitta raund. Давай. Bosing. Так. Hamma layk bossin balkon. Hamma layk, hamma layk balkon. Hamma layk, layk, layk o'rtoqlar, hamma layk bossin balkon. Ekran, ekran, ekran. Nimani chaqir? Mani nimaga chaqirdingiz? Gapiringlar. Battle uchun chaqirdingizmi? Gapiringlar qani? A, sizni Sizni sog'inibdi. ko'rgimiz keldi, Chingiz. Benjamin sizni sog'inibdi. Sog'indim. Sevasizmi mani? Sevaman. Rostdan. Rostdan. Sevgi izhor qiling, Doim tez menga bo'ling. xiyonat qilib yurasiz. Doim menga xiyonat qilib yurasiz lekin. Doim qizlar bilan ulanib olasiz. G'ashimni kelib, rashkimni keltirasiz mani. O'rtoqlik 2x balkon shu shu yerga balkon. Ma, rahmat, King aka. Layk bosinglar. Rahmat. King aka bir qadam oshirib bering. Aka, Nanosh o'zi bilan o'zi kim? Hamma o'zi bilan o'zi kim Hech kim Uchga, gapirmaydi. uch, Chingiz 3-1 o'ynaylik. Shartdan siz bitta o'zingiz bilasiz, biz uchalamiz bilamiz. Zo'r o'yin bo'ladi. Shartdan. Yo, man belim og'ridi, charchaganman 3ga 1. 3-1 zo'r bo'ladi. Charchatmaymiz. Mazam qochadi. Sekin sekin harakat qilamiz. Sekin sekinda endi. Ha, sekin Ha deb sekin bitta o'rgandan bitta keyin chiqib minaveramiz. Bo'ldi, atmay qiylamasam 3ga 1 bo'lsa 3ga 1 ketdik. Bo'ldi, yog'lab yog'lab. Aylanay. Sekin. Yutmasak bo'lmaydi mana shu Chingiz akani. Chingiz aka jigarim. Qanaqa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ataka qilmasak bo'lmaydi. 3 raund, 3 победа. Ummonni qo'ying. Menga qarang, ummonni qo'ying tez. Ummonni qo'y. Men sizni kutib o'tiribman ummonni qo'yib. Gucci'ni bilasizlarmi? Gucci bitta gap, искренне gapiraman. Qandaydir energetikingiz yarkida, qanday светлый energetikingiz bo'ladi. Qanaqadir такой gap qizligida, ayolligida emas, buni ovozida, ovozida, ovozi chiroyli, ovozida qanaqadir bir boshqacha bir da ish qilib tushuntirib bera olmayman-da, короче, da, shu yaxshi. Светлый da, светлый, yorug'. Takoy quloqqa yoqadiganmi jarangli, bir xili yomon deydi, bir xili yaxshi deydi. Hammaga har xil. Ummon qo'ying. Mana ummon qo'ydim, o sizni eslab o'tiruvdi. Menga qarang. Qo'sh deguncha ko'zingizni yuvmayman. Ko'zlari kumushim, sani sevib qoldim-ku. Nozlaringga zor etma, so'zlaringga zor etma, axir sani otashingman-ku. Yarmini qiling, yarmini. Qiling yarmini yurakni. Yurakni yarmini qiling. Yo'q. Yurakni yarmini qiling. Bu bu yog'i bu qo'lingiz bilan. Axir sani otashingman-ku. Buni molman-da, jonim quchoqda odamman. Yana bitta, yana bitta gul. Yana bitta gul beringlar, bitta gul balkon. Ikki sog'ala. Rahmat, afsuslar. Va bitta gul beringlar, o'tinglar. Voy xudo. Hammanglarga rahmat. Guli Gucciga bas kelish manga emas, o bu qizga. Bu qiz juda kuchli. Sizda ham kuchli bolalar o'tiradi. Bizda ham podarka emas, и sizda ham bolalar o'tiradi. Нормальный Вот такая bolalar. женщина, вот такая красавица. Ana, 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 ana ataka qilishadi hozir. Kelishdi. Bolalar bo'lsamiz. Siz qandaysiz? Yaxshi, rahmat, akalar. Rahmat. Boringlarga shukur. Ko'p yashanglar. Shartdanmi? Yo'q, 3 победа. Sizga bitta narsa ilindim. Ha, ila, ha, bo'ldi, bo'ldi. Voy, men yaxshi ko'raman rosa buni. Zo'r bu, такой вафельный. Bizda ham bormi shundan? Rahmat, rahmat. Yo'q, menda hozir O'zbekistonda bormi lekin shundan? men yaxshi ko'raman buni, olaman buni. Ha, bor, bor. Да. Shundan bormi bizda? Voy, Katta bor. Toshkent nima deb o'ylaysiz? Toshkent emas, 12 ta oblastda bor. Voy. Chingiz aka, Молодец, asalim Nikita. bor bizda hamma narsa, hamma narsa bor. Asalim, nima deb o'ylayapsiz O'zbekistonni? Yo, zo'r. Yo, işte. Uzr, uzr, kechirasiz. Kechirasiz, tavba qildim, bo'ldi. Uzr. Voy, asalim, bizda Adashgan voy, bandan kechirildi. hamma narsa bor. Uzr. Ketdi o'g'lim. Uzr, kechirasiz. U yetib qo'ydi. Mahallani bolalari qani? Mahallangizni bolalarini chaqirmaysizmi? Ya sizni oldingizda biz sizga против keta olmaymiz. E, qo'ysiz. Man bir rolga kirgandim, bir salom alik qilgani siz bilan aynan. Yolg'on gapirmang, 3 partiya. 3 победа. Bo'ldi. 3 partiya bo'lsa 3 partiya. Ketdi u. Ketdi u, og'alar. Bosamiz, ketdi u. Aylanib ketdi. Siz anu знаменитый gaplar chiqarmay qo'ydingiz nimaga? Eski eski gaplar, знаменитый gaplarga. Ey do'stim, baxilni bog'i ko'karmas degan zo'r zo'r gaplar chiqarardingiz. Chiqaring shunaqa gaplar. Chiqarmay qo'ydingiz shunaqa Yoshlar gaplar. Bu yog'ini yoshlar boradi. Yo'q, Bizaniki sizda tugadi. boshqacha chiqardi. Yo'q, sizda boshqacha chiqardi. Shunaqa gaplar chiqaring. Men yaxshi ko'rardim o'sha narsa gaplaringizni. Instagramga istoriyalar qo'yib turardim. Rahmat bo'lsin. Harakat qilib Shunaqa ko'ramiz. gaplar. Lekin Ha, chiqaring, chiqaring. Hammasi o'sha eski gaplaringiz, yangilardan chiqaring. Sizni yaxshi ko'radi, O'zbekistonda hamma yaxshi ko'radi sizni. Sizni mana shu gaplaringiz Instagramlarda aylanadi. Voy, ishoning. Voy, zo'r zo'r roliklar qilib, sizni gaplaringiz rosa qo'yib aylanadi. Sizni gaplaringizni yaxshi ko'radi O'zbekistondagilar. Rahmat. Muzikalar qo'y, sizni gap bir xil yaxshi chiroyli gaplaringizga muzikalar qo'yib, rasmingizni qo'yib kliplar qiladi. Voy, men aytdim. Zamira opa, rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Unda Jigarim nimaga mani, Nigina menga jigarim. tegmaydi? Unda nimaga menga Nigina menga постоянно против ketadi? Olib beringlar menga Niginani, xalq. Olib beringlar menga Niginani. Nimaga o'zini olib men bilan battle o'ynamay, ikki raund o'ynab qochib ketyapti? Ha. Siz mayli uni buni qo'ying, shunaqa gaplar chiqaring. Mana shu. Harakat qilib Bo'ptimi? ko'ramiz. Harakat qilib ko'ring, chiroyli chiroyli gaplaringiz bor sizni. Bizda O'zbekistonda trendga chiqadi sizni gaplaringiz, ishoning. Hamma gapingiz hech qachon modadan qolmaydi. Paxta qo'yishmas. Kecha ham men o'zim mana istoriyamga sizni gapingizni qo'ydim. Ey do'stim, baxilni bog'i ko'karmas deganingizni muzikalar bilan qilinganda kecha. Mana maska. Rahmat sizlarga, mehribon xalq, rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Hammanglarga Kecha qo'y, bitta mendan pul beringlar. Mendan ming rahmat. Alechka yozinglar, xola Alif bittasi. Joningiz sog' bo'lsin. Pingvindan bo'linglar. 3x og'alar, 3x. Qanday? Ey Xudo mehribonim. Man xalq Mana mana Xalq mana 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 qurban. istoriya qo'yganim mana. Bir narsani esdan chiqarmanglar. Ichqoralar. Baxilni bog'i ko'karmas hech qachon, ey do'stim. Karvon bitta, rizqi mingta. Ana sizni gap, man istoriya qo'ydim, ko'rsatib beryapman istoriya qo'yganimni. Sizni shunaqa qilib rasmlaringizni qo'yib, muzikalar qilib, bizda O'zbekistonda gaplaringizni trendga chiqarishadi, sizni yaxshi ko'radi. Tushundingiz a? Sizni yaxshi ko'rishadi-da. Shuning uchun shunaqa gaplarni, eskilari bular. Siz yangisini chiqaring. Yangilarini biz kutib qolamiz. Yaxshi ko'ramiz biz sizni. Man paxta Vino qo'ymayapman. Sizni gaplaringiz Instagramda rosa trendda. Vino qanchalik uzoq saqlangan sari uni narxi shunchalik oshar ekan. Unda o'sha trend, ha, trendga chiqarish kerak, yana zo'r zo'r gaplar gapirasiz. Sizdan chiqadi, bilaman, siz evlisiz. Mani xalq eslar ekan, ha, baribir ham, ha, aynan. Voy, Rahmat. siz Instagramda sizni gaplaringiz, narsalar, videolaringiz, ani прикол qilib o'yin getida so'kkanlaringiz, ye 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 ye, buni qara, buni qara degan gaplar hammasi trendda. Hamma Nimagadir gaplaringiz o'zim trendda. eshitsam uyalaman, nimagadir bilmayman. Yo'q, O'zim yo'q, boshqa yo'q, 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 eshitilaman. yo'q. Biz maza qilib eshitamiz. Yo'q, voy, zo'r. Zo'r. Siz ishoning, men aytyapman, bu paxta qo'yish emas, mana xalq aytsin. Instagramda sizni gaplaringiz hammasi trendda. Geta o'ynagan gaplaringiz, so'kkanlaringiz, chiroyli, ma'noli gaplaringiz hammasi. Ming rahmat. E, buning baland-ku, ha? Ha? Mana sizni muxlisingiz, mana bu trakchi ham. Mana Ye chiqyapti. haromi, ye haromi, ye ko't degan gapi ham chiqib ketganki. Assalomu alaykum. Chingiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz aka? Tinchmisiz? Boringlarga shukur. Zafara jo'rashman TikTokning zaka yangi zaka. funksiyasi ekan, a? Battle o'ynayotganda ham odam chiqarsa bo'ladimi? E, Zafara jo'rashman zaka, zaka, zaki jo'rasiman. Zafar akam salom ayting. Sog' bo'lsin. Chorni aytibdim lekin Telegramdan akamlar. Nima? Ye gapirishga qara, Gulchinoda chorni tiqdim, lekin salom ayting, chorni tiqdim debdi. Akam mujik odam. Man asti ishlarim bu. E, to'xta, bir yana bitta o'yna, gaplaylik bir to'rtta. Qo'ylar ochilib, qo'ylar qarab. Yana bir marta o'yna.